Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, chorva ishqibozlari. Hurmatli obunachilar, shu videomizga bir like'larni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sizdan iltimos etib qolamiz. Shu videomizni ko'rdingizmi, обязательно bir dona like bosinglar. Поддержка etib, qo'ldan qo'llab-quvvatlab qo'ysangizlar, Xudo xolasa yana manfaatli, chiroyli videolarni chiqarib boramiz izini, Xudo xolasa. O't, o't, sari, o't. O't opangana. Yana opasi. Чистый 100% simmental, hurmatli obunachilar. O'jakimiz qochar bu, hurmatli obunachilar, o'kitcha emas. Videoni boshida aytib o'tib ketamiz. Adresga olsak, adres Urganch tuman, Pitissa, ya'ni Chotko'pir deb aytiladi. Komsomol 1-brigadada. Bobek akamizni firmasindamiz, hurmatli obunachilar. Ekranda telefon nomerini yozib qoldiramiz. Telefonlashasizlar, Xudo xohlasa, telefonda savdosini qilib chiroyli aytib beriladi narxlari. Ey, narxini aytmaysan deysizlar, narxini telefonda aytiladi, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, telefonda qilib aytib chiroyli aytib beriladi. Лишний kommentariy kerakmaydi, hurmatli obunachilar. Yana чистый 100% oq tumshuq, oq kiprik, stakan tuyoq, shalqon quloq. Tuxum kalla, заводской kalaki bo'ladi bular. Hurmatli obunachilar, заводской kalaki bo'ladi. Заводской. Yana janavar. Hurmatli obunachilar. Like'larni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, manfaatli chiroyli videolarni chiqarib boramiz qo'ldan kelincha. Sizlar shu like'larni bosib, поддержка etib tursangizlar bo'ldi. Qanchalik ko'p bo'lsa, shunchalik aktiv yaxshi bo'ladi. Подписчик ko'payadi. Просмотр yaxshi bo'ladi. Hurmatli obunachilar. Sizlar shu like'larni bosib, поддержка etib tursangizlar bo'ldi. Doğulganni 2 sutcha bo'ldi buni, hurmatli obunachilar. 2 sutchalik o'jak bu. Aslida videomizni shu yerda yakunlaymiz. Xatolarimiz, kamchiliklarimiz uzr so'raymiz. Hammaga rahmat.